Ali roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir ayol bilan suhbatda shunday dedilarki: "Agar eringni xafa qiladigan bo'lsang, Allohga qarshi chiqasan va o'qigan namozing qabul bo'lmaydi", dedilar. Va eringga yomon gap gapirsang, qiyomat kuni tiling bilan osilasan, dedilar. Va yana aytdilarki, seni mol-mulking eringga yordam bermasa, oxirat kuni yuzing qaro bo'ladi, dedilar. Agar eringni mol-mulkidan o'g'irlab kimlargadir ulashsang va yana kechirim so'ramasang, unda Alloh seni sadaqangni ham, zakotingni ham qabul qilmaydi, dedilar. Qaysidir ayol erini so'ksa yoki eriga nisbatan qarshi gap gapirsa, unday ayollar do'zaxda tilidan osilurlar. Alloh ularni 1000 yil kuydiringlar deya hukm qiladi, dedilar. Bu gaplarning qarshisiga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yana dedilarki, agar ering "Alloh sendan rozi bo'lsin" desa, 60 yil sajda qilganlik savobini olasan, dedilar. Agar eringga bir qultum suv bersang, bir yil Ali.